Давай. Ana endi gaplashyapmiz. Ana endi серьезный jang bo'ladi. Maxluqni chiqar. Maxluqingni chiqar. Qani, qani maxluqi kim? Ye, ye. Voy, bu maxluq emas bu. Voy, buni bizda xo'roz deydi. Tovuqmi? Oydo, shuncha yorug' qilish shartmida, e? Oh. Gavay orollariga keldingmi, e? She chopqimi? Bu yog'i qassob stil-ku bu yog'i. Kim u? Ey, javra urma, ey. Tezlashtir, qo'lingni ko'tar deydi. Давай. Qassob stilda. Kim? Qassoblar jangi. Давай, ke, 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 ke uka. Qani? Bismillah. Bo'ldi. Давай, ke. O'zbek qassoblari bilan o'ynashmagin uka. O'ynashmagin. Meni qo'lim emas, buyuk-buyuk qassob akalarimizni qo'li. Давай. Biz yoshligimizda mahallamizda xotinlar mana shunaqa qilib pistacha qilib o'tirar edi. Ha, opoyini. To'p keldi. Biz futbol o'ynardik. Koreyada ham mana kech tushgan paytda mana hammasi ko'chada o'ynab yuribdi. Lekin biz hali ham ashashi. To'p o'ynagani chiqdik. Qanaqa kelyapti? Sog' bo'lasiz. Voy, etim jimirlab ketdi. Брат, rasmini qaranglar, ey. Nima bu? Nima bu? Pichir pichir qilishyapti. Mana qo'yib qo'y, g'alati bu. Pichirama. E, men u narsani kutmadim lekin. Ye, ye, ye. Jiyan keldi. Jiyan keldi. Chak ko'zing o'laymay o'lgur, yo'qol. Ma. Oh, hamma yo'lda yopishtirib oldi. Aha, demak, mana ikkalasini qo'shdim, magnit bo'ldi mana bunga. Kalitni olib keldi, qadamni topib. Mana u kalit mana. Hayt, молодец, jiyanim, yo'qol nariyoqqa. Yig'lama. Ha, endi. Voy! Mana borganda olib olishim kerak ekan temir. Bo'ldi. Qochib tur. Jiyan, ko'zimga ko'rinma, yo'qol. Bu qanaqadir kod, a? Aha, kod. Kodni topishimiz kerak. Mana bitta. Mana kamon. Nima gap? Ha? Qanday? Ye. Yo'qol! Tog'onga qo'l ko'taradigan. Yig'lama. Yig'lama, mana mana o'zi to'g'ri bo'ldi. Ochildi. Ochildi. Jiyan qani? Och eshikni. Qani, tushchi pastga. Uy! Ayiq shunaqangi dangasa ekanki, shunaqangi dangasa ekanki, mana shu tortni olish uchun kreslosdan ko'tini ko'tara olmas ekan. Biz mana mana vilkamiz bor, uzun. Ot kallasida vilkamiz yetmaydi stolga. Nima qilamiz? Yo'lini qilib olishimiz kerak ekanda. Давай dedim, challenge'ga tayyorman dedim. Резкий replay boshqatdan. O'zimni ruhan tayyorlab olay, chunki qancha o'ynayman, xudo biladi. Pirog qaranglar shunaqangi shirinligini. Ya, qayta, ya, vilkani ol, vil. Qo'lim botib qoldi men unga. Uka, to'g'ri o'rningdan turib turib ol shuni. Ay, yetmay qoldi boshqatdan. Ya, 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 повтор, повтор. Opa, mana, mana, mana. Bunday qilamizda. Yana bitta, yana bitta, yana bitta tushadi shu. Qattiqroq tasha. Ha, olmani uni. Ya. Oxirgisi. Ye, o'sha. Bir tiyinli foydasi bo'lmadi. Menimcha, shu metod ishlayapti. Shunday otamizda, shunday vilkachamiz shu tortchaga sanchilsa, pirogga sanchilgandan keyin uni vilkani orqa tarafiga mana bu narsalarimizni otamiz. Mana, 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 mana. Ay, sindirma, sindirma. O'zi ozgina. Ha, mana, mana, oson bo'ladi. Voy. Kasofat. Ay, bitta qoldi, bitta qoldi. Tursang bo'ladi-yu, nima? Og'ir oyoqmisan? Imkon qolmadi. Boshqatdan. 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 Ha, bo'la. Boshqatdan. Ya, o'l, o'l. Sekin, sekin. Молодец.